Assalomu alaykum, azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari, azizlar. Bugungi sotib chiqqan xonadonimiz ajoyib joyda joylashgan. Uyga e'tibor qilinglar, yozib qoldiringlar kommentariyada, hozir pauza bosinglardan kommentariyada bahosini va uy kvadratini necha metr kvadratda joylashgan deb o'ylaysiz. Katta xonadondim. Kvadratini yozganlar taxminiy. Oxirida ko'ramiz kim topadi ekan. И summasini yozib qoldiringlar. Summasida даже kallalangiz ham kelmaydi deb o'ylayman, chunki вообще zo'r arzon bahoda. Sababi hozir mening joyda, shaharning shu zo'r joyida bo'ladigan bo'lgan taqdirda уже bir dunyo pul aytar edilar. Bu og'amizni ko'p uyini sotib berganmiz, chunki arzon bahoda qo'yadi. Haqiqatdan, действительно arzon bahoda qo'yadilar, shu sababli tez sotiladi. И joychi vatandoshlarimiz bo'ladimi, oddiy odamlar bo'ladimi, o'zlarimiz xizmatlarimizni taklif etib o'tamiz. Agarda sotmoqchi bo'lsangizlar xonadonlaringizni biz orqali tez sotishingiz mumkin. Nima uchun? 13 kanal faqat bir yo'nalishda ishlaydi. Buni, buni, avuni bergi narsalar reklama etmaydi. Faqat bir yo'nalish, ya'ni uy joy. Bizani ko'radi ular nima uchun? Nima uchun ko'radi? Uy olish uchun, uy sotish uchun ko'radi. Shu sababli tez sotiladi. Ko'p odam ya bozorda yuradigan, продуктовый magazinda yuradigan, yana bir narsa yuradigan, бытовой texnikada yuradigan, eshik maqtadigan, shularga uyini reklama beradi. Bermanglar, chunki uy joy bilan shug'ullanuvchilar bor. Bizlarga beringlar deb turganim yo'q именно. Uy joy bilan shug'ullanuvchilarga beringlar, tezroq sotishingiz mumkin bo'ladi. Sabab uy joyi bilan shug'ullanadiganlarni uy joy oluvchilar ko'radi. И biz orqali tezroq sotishingiz mumkin. To'g'ridir, endi ba'zi bir nalari bo'lishi mumkin. Hamma insonlardan. Mana beklab turaman, qaramanglar, shamol. Hujjatlari bor. Hujjatlari bor. Keyingi videoni o'tirmay ko'rsangizlar oxirigacha uy egasining telefon raqamlari yana o'ng qo'lingizda yozilib turibdi, lekin darrov telefon qilmanglar. Uyni ko'ringlar, tushuninglar, manzilini eshitinglar, bahosini eshitinglar, kvadratini eshitinglar, navdan qurilgan. Hamma narsasini eshitib bo'lib, yana egasining nomeri turibdi, bemalol telefon etishingiz mumkin. Agar bizlarga xizmatingiz bo'lsa, yana chap tarafimizda pastda telefon raqamlarimiz yozilgan, bemalol murojaat etsangizlar, uylaringizni reklama qilib beramiz. Undan uyingizni hujjati bo'lishi shart. Обязательно hujjati bo'lishi shart. Ana keyin reklama qilib beramiz. Bunda yana kadastri, oldi sotish shartnomasi. Bunda kadastr reyestrdan ko'chirmasi. Metr kvadratini ko'rsatmang, keyin oxirindan aytasiz. Hujjatlari bor, bemalol qo'rqmaysizlar. Manzili Urganch shahar, Vodnikda, Upop ko'chada turibmiz, azizlar. Unda автобусный стоянка si, ya'ni автошкола ni yoni. Upop ko'chani endi hamma biladi. Bu yon tarafingiz, orqa qismimiz Hatib 14. Hatib 14 dan yetib kelaverasiz. Ko'chamiz asfalt, yaqinda asfaltdan chiqarilgan. Transportdan muammo bo'lmaydi, chunki shu yerga borsangizlar, salroq yana bunda Spark yotirg'aydi, salroqida автобусный стоянка va halag'a yeringizga ketishingiz mumkin shaharni. Shunda 7, 19, 4 hammasi shu yerda turadi. Uyimiz pishgan karushdan qurilgan ekan. 100% pishgan karushdan. Qo'limizdan kelsa shu ekranlaringizda ko'rsatib qoldiramiz qurilish jarayonlarini. Elde 10,5 ekan. 10,5. Uzunasini aytmayman, chunki metr kvadratini bilib qolasiz. Oxirida aytib o'taman metr kvadrat. Pishgan karush, tasavvur qilinglar. Yaxshi sifatli etib qurilgan и плюс nima deydi, yana xom karush aralashtirilgan. Yana ham olsangiz ham ertaga bilib qo'rqmay yashasangiz mumkin bo'ladi. Eldilari burchakka ilatilgan, ko'rib turganlaringizni. Unda зеленый zona uchun место qoldirilgan. Burchakka ham dim chiroyli, bir zamonaviy stil deysiz. Bu yon tarafingizda ham зеленый zona uchun место qoldirilgan. Ikkinchi chetda bemalol mashina qo'yishingiz mumkin. Ajoyib etib tuzatilgan, fasad qismlari travertinlar etilgan. Uyni o'zi ham bir fayzli, barakatli katta xonadon. Hozir ko'rasizlar. U onda gaz счётчик lar qo'yib tayyor holatida turibdi. Uyni ham kanalizatsiyasi центральный kanalizatsiya ekan, undan tashqari trubalarni российский dan foydalandik dedilar. Российский sini o'tirdik dedilar. Endi kelasizlar ustunda, yani aytganimdek ish jarayonlari bor ekan, uy egalarida olib bemalol ko'raverasizlar. Oldin ham yana shu ekranga ko'rib tursa, chiroyli darvozalar qo'yilgan. Eshikka kiraverishimizni, shiferlar ham chiroyli etib etilgan, tarnovlari tushirilgan hammada. Yaxshi joy, manzil ham yaxshi ko'rganlaringizdek. Undan chiqasizdan salroq yurib, svetofordan ona geçsangiz arani ana avvalgi eski Jaloliddin Manguberdi bobomizning haykalini yoniga borasiz. Ступенька lar ham ajoyib tuzatilgan. Fasad qismini, sokol qismini ko'rsatib o'ting. Sokol qismi мрамор dan ishlangan. Мрамор dan etilgan. Gap bo'lishi mumkin emas, ajoyib xonadon. Yana aytganimdek, enini 10,5 metr ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Enini 10,5 metr ekan. Endi menimcha shu kafelatilgan yerlari тёплый пол ham bo'lishi kerak. Ming bor o'zi u narsasi haqida so'ramadim, lekin radiator qo'yilgan ekan ikkinchi. Ajoyib suv nasoslari qo'yilgan. Chiroyli ko'rinishdagi mebel rakovinalar o'rnatilgan. Odam yashama, odam yashamaydi bu yerda. Toza qurildi, endi dud shu yerda. Arqalarini e'tibor qilinglar. Chiroyli kafellar aytilgan. Yaqinlashtirib ko'rsating mebelni o'zi, раковина sini o'zini. Zo'r, gap yo'q. Атачента ko'rinishida обой lardan chiqargan потолок qismi. Chiroyli etib ishlangan, светодиод lar плюс mana nima deydi, хай-текский stilda lyustra o'rnatilgan. Keyin har bir электричество si uchun e'tibor qilinglar. Hammasi uchun Chint. Shu maqtadilar ustalar, to'g'risi o'zim ham yaqinda qo'ydim. Ajoyib bundan qo'yilgan. Keling, undan o'tib kelsak, bu yonimiz уже, ya. Shu yerdan bu yoni laminat pol bu yon taraf. Laminat pol aytilgan, dalanni kengligini e'tibor qilinglar. Uyimiz umumiy 5 xonadan iborat, ya'ni birinchi etajda zal, спальня, кухня, dalan, санузел har ikkala etajda bor. Tepada ikki спальня, bir zal и санузел joylashgan. Ko'rib turibsizlar, e'tibor qilinglar. Masalan, bunda мебельный zona aytsangizlar, yana zayna телевизорный zona qilingan. Телевизорный zonamiz ham o'zgacha stilda bir декоративный ko'rinishda aytilgan. Chiroyli aytib. Ну, misol, shu dalanimizni shu yerga где-то bir 5 metrlar bor. Yo'q, 5 ham uzun, 5,5 metrlar bor. Uzunasına 10 metrda uzaysizlar. Где-то bir 11 11 12 metrlar bor. Chiroyli laminat pollar, российский dedilar. Chiroyli laminat pollar aytilgan. Radiatorlar qo'yilgan. Bir, ikki joyda qo'yilgan. Aynan teyinda, keyin bunda qo'yilgan. Bu qismini o'tib ko'rsating. Лестница ni o'zini 32 million ketdi dedilar. Ha, лестница ni o'zini yana 32 dedilar, 38 dedilar. Million ketdi dedilar. Xonalarning balandligi 3,5 metr ekan azizlar. Balandligini ham e'tibor qilinglar. Yana oyna qismiga e'tibor qiling. Yorug'lik yaxshi tushadi. Сквозной ham zo'r bo'ladi. Ochib aylantiraman havo desangiz, yana bunda radiatorlar qo'yilgan. Yana ko'rsatganlar. Потолок qismiga e'tibor qilinglar. Chiroyli lyustralar qo'yilgan, galogenlar qo'yilgan. Лестница mizdan chiqaverishimizga yana svetильник lar qo'yib o'tilgan. Shuni ko'rinishda dalanimiz Атачента ko'rinishida обой lardan chiqarilgan. Zal qismimiz, zala katta eshik qo'yilgan, чтобы ertangi bir kun mebel baribir girizib chiqarasiz. По-любому kattaroq bo'lishi kerak, shu sababli eshik ham sifatli keyin. Ruchkalar ham zo'r, o'zi ham yaxshi. Zalmisan zal. Bu ham kamida 4 metr enini. Kamida 4 metr enini, uzunasini 11 dedilar. 10 dedilar o'xshading. 10 mi 11 dedilar. Registrlar qo'yilgan, где-то bir 25 mi 20 mi штук dan. Aynalar панорамный katta ko'rinishda aynalar. Chiroyli laminat pollar aytilgan, chiroyli обой lardan chiqarilgan. Radiator ikki joyda zalda baribir uni bir o'zi bo'lmasa-da undan qo'yilgan, чтобы xonani qizdirib berish uchun. Телевизорный zonamiz buni ham yaqinlashtirib o'ting. Бамбуковый доска. Бамбуковый доска, ya suvda yesam chishib ketmaydi, yashazatmaydi. Ya suvda yonmas, suvda cho'kmas, o'tda yonmas degan xilimiz. Chetlarida daraxtlar aytilgan keyin. Chiroyli aytib. Потолок qismini ham ko'rsating. Потолок qismi ham dim zo'r etib ishlangan. Figuralar e'tibor qilinglar. Gipsokardonni chetini ham, berini ham ishlangan. Ikki chetdan светодиод lar bor, и o'rtada chiroyli ko'rinishda lyustralar o'rnatilgan. Bu yerga gap yo'q. Endi men hali 100% pishgan keroshdan qurilgan jarayonni ko'rmadim, lekin egasini aytdik. Hozir bizning Telegramimizga уже tashlab turibdilar, tashlab beradilar. Qo'limizdan kelsa shu ekranlaringizda ko'rsatib qoldiramiz. Кухня miz bom yerine 4 metr. Ну, где-то 4 metr, uzunasına bir 5 metrlab bor izda. 4 5 desak bo'ladi. Radiatorlar qo'yilgan, aynalar qarag'an, jalyuzi pardasigacha qo'yilgan, chiroyli Атачента ko'rinishida обой lardan chiqarilgan. Bu yerni e'tibor qilinglar. Ya'ni мебельный zona orqasini kafellarda aytilganini e'tibor qiling. Chiroyli kafellar, chiroyli mebelni o'rnatib berasiz. Настенный котёл lar qo'yilgan, stabilizatorgacha tayyor и nasoslarini qo'yib o'tilgan ekan. Hem onda yana раковина место si bo'lishi kerak. Menimcha, ya u ish qilib bir narsa chiqarib o'tilgan уже. Ha? Bu chiroyli ko'rinishda. Потолок qismi ham ajoyib, hammada galogenlar. O'zi hozirgi neda освещение ni zo'r etib turibdilar. Buni hozir yana bir zo'r yeri bor. Yana buni o'chirib qo'yishingiz ham mumkin. Xolos, hozir buni ham ko'p, buni o'chirib qo'ying. Эконом класс ataman desangiz. Bunda спальня miz, bunda совмещенный общий санузел. Birinchi etajdagi. Keyin bunda спальня yana. Спальня lar ham kichkina emas. Спальня lar ham полноценный, o'zine yarasha. Где-то bir salkam 4 metrlar bor enini. Ну, 3,5 bodring, 3,5 bir 4 metr bor. Bu yerimiz ham o'zgacha ko'rinishda yotoq taboylar urilgan. Aynalar qoldirilgan, registrlar qo'yilgan, потолок qismi ham chiroyli tuzatilib tayyor holatida. Keyin shu narsasini ham bir ko'rsatib o'ting. Eshiklar og'ir eshik. E'tibor qiling, ya простой, ya MDFdan emas, простой xilisida. Hem bunday rozetkasi, включатель larini e'tibor qilinglar. Yaxshilaridan qo'yilgan. Ajoyibından qo'yilgan. Bu narsalarga ham e'tibor qiling. Bizda ikkinchi etaj chiqib. Ajoyib stilda tuzatilgan. Ko'rib turganlaringizdek qiyoyati zo'r etib ishlangan. Bu yerimiz ham laminat pol, radiatorlar qo'yilgan chiqqan yerimizda. Chiqqanimizda do'rimizda zalimizda zal, keyin ikki спальня, keyin ikki спальня, keyin санузел tushgan. Ha, lyustra e'tibor qilinglar, yaqinlashtirib ko'rsatib o'ting. Chiroyli ko'rinishdagi lyustralar. Azizlar, metr kvadratini aytib o'tamiz. Lekin qarang, e'tibor qiling, bu uyni o'zi bog' tarafi yo'q. Ko'p odam bog' tarafini ko'rsatmabsa, bog' tarafi yo'qmi deb o'tiradi. Ko'rsatilmagandan keyin tushunib qo'yaveringlar, yo'q bo'lgandan keyin ko'rsatilmaydi. Oldinda зеленый zonasi. Metr kvadrati 165 metr kvadratda joylashgan, ya'ni uy solingan shu yerga. Ko'rdingizlarmi kattaligini, e'tibor qilinglar, ya'ni uni elda ham 10,5 bo'lganligi sababli katta dedim. Kechirasizlar. 4'e 10 radiatorlar qo'yilgan ikki joyda. Bu yerda, bu yerda laminat pollardan chiqarilgan, chiroyli bo'ylardan chiqarilgan. Shu birinchi etajda ko'rganingizdek takrorlangan, ya'ni ikkinchi qavatimiz ham shunday stilda ishlangan. Uy zo'r, meni o'yim bo'yicha. Sizlar ham yozib qoldirsangizlar xursand bo'laman. Necha ball berasizlar? 10 ballik sistemada necha ball berasizlar xonadona? И pulini hozir aytib o'taman, pulini yozib qoldirdingizmi yo'qmi? Yozib qoldirsangizlar biz xursand bo'lamiz, chunki bizning kanal xalq uchun xizmatda. O'zlarimiz uchun xizmatda. Lekin eng главный narsamiz xalqni ko'p o'ylaymiz. Ko'pisi aytishi mumkin o'ylayman deb, lekin Allohning o'zi guvohligida ishlatamiz. Bizga hech kimga hech narsa kerak. Chunki dokument tekshirib turibman. Kim uchun? Sizlar uchun. Uy egasining telefon raqamini qo'yib turibman. Kim uchun? Sizlar uchun. А так men o'zimga bersalar, men o'zim sotsam, ustimda 1000, 2000, 3000 dollar ishlasam bo'lmaymi? Bo'ladi. Просто men istamayman u narsani. Meni xohishim shu xalqimizga yengillik bo'lsin, sotib olsinda iltimosim, bir iltimosim bor. Rahmat deb yozib qo'yinglar, bo'ldi. Yoki telefon etib rahmat sizga katta shu yerda xonadonni oldik, azzat yashab o'tmiz desalar, so'ylaman, sabab men ko'nglimda narsam, maqsadim shu. Olib hazzat o'ynab kulib o'tirsalar, undan zo'ri yo'q. Lekin shunchalik vatandoshimiz uyli joyli o'tiribdi, lekin birisi telefon etib rahmat deganini eshitmadim. Уже sizlarga uyat. Sabab men shuncha harakat qilib turibman. Javob yo'q. Berimiz ham где-то 3,5lara uzunasi 5 metr azizlar. Radiatorlar qo'yilgan, aynalar katta aynalar, jalyuzi pardasigacha qo'yilgan, дымоход lar har yerda bor, har xonada. Потолок qismi ham chiroyli etib ishlangan. И санузел imiz ikkinchi etajda. Eng azizlar, sizlarga ko'rsatib bermoqchi bo'lgan xonadonimiz shu edi. Manzilni ham yana bir eslatib o'taman. Urganchda, Upop ko'chada, ya'ni Vodnikda joylashgan, avtobus stansiyalarning yonida. Avtoshkola tarafdan kirib kelsangiz bo'ladi. Bu yonimiz Xatf 14 tarafdan kirib kelsangiz bo'ladi. Ko'chalar asfalt. Uyimiz ikki qavatdan iborat. Umumiy metr kvadrati 165 metr kvadrat tashkil qiladi. Bahosini to'xtalsak, bahosi 112 ming dollar aytilib turibdi. Batafsil ma'lumot uchun ekranda yana uy egasining telefon raqamlari ko'rsatilgan. Bemalol murojaatlashib kelib, ustida yana ham gaplashib olishingiz mumkin bo'ladi. Qo'limizdan kelgancha tushuntirdik, ko'rsatdik. Обязательный лайк и shuning uy qidirib yurgan vatandoshlarimiz bo'lsa, do'stingiz bo'ladimi, qarindoshingiz bo'ladimi, yuvarib qo'yinglar. Tezroq sotib olsin, chunki bunday bahoda bunday xonadonlarni bu yerlardan topish qiyin. Ya'ni 112 ming dollarga berilmaydi. Kelishiladi, batafsil ma'lumot uchun telefonlashib kelaverasizlar. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz, azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.